Oppoqqina Cobalt MCM mashinasiga toza Italiya запчасть lari bilan AEBdan MP32, variator обязательно. Yoqda Landi форсунка lari 505 5 datchiklari bilan toza Italiya. Shu ko'rsatgan mahsulotlarim metan установка qilib berganmiz. Bizada metan установка ni qimmatligini sababi запчасть larimiz ancha aqlli запчасть lar. Именно Cobalt MCM uchun yig'ilgan запчасть lar и qo'shimcha variatorlar bilan установка qilganimiz uchun. Mashina, xudo xohlasa, bu komplekt bilan muammosiz aytganinglarni qilib, chiroyli yurib beradi. Так, egasidan bitta отзыв o'zinglar uchun eshitib bilib olsanglar bo'ladi. Aka, mashinani qalay yurishi, nima deysiz? Assalomu alaykum. Moshinaga gap yo'q, tortish как benzinday, masala yo'q. Скорость ga o'tganda ham hech qanaqa o'zgarish yo'q, anaqa vang'illash yoki ovoz chiqarish yo'q, как benzinday. Tortishlari ham zo'r. Baraka topishsin, rahmat yigitlarga, ishlari halol bo'lgan. Rahmat. Shunaqa xizmatlar bo'yicha bemalol aloqaga chiqaversanglar bo'ladi o'zimizga. Ishinglarni sifatli, chiroyli qilib bitirib beramiz.